Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana biz navbatdagi obyektimizga keldik. Bu yerda стояшка ishlari. Mana zina ishlarimiz bor. Zina ishlarimiz ozgina chola. Mana 550 marka sementda mishalga aralashtirib betonlar quyib beryapmiz ustakalarimiz. Mana ko'rishinglar mumkin. Стояшка baquvvat, mustahkam bo'lish uchun setkalarni ham tashlaganmiz. Hormang ustaka. Charchamayapsizlarmi? Mana ko'rishinglar mumkin. Bu yerda latoklari ham bor.